deganimizda kel tol degani akisa joyini ifodalaydigan qo'shimcha, ya'ni chelak tol o'sadigan joy demakdir. Amir tarafga o'tib ketgandek, Registonga kelganda esa Registon haqida bor yo'g'i kam gap aytganman, sababi o'sha. Lekin haqiqatda zo'r, boshqalarga o'rnak bo'lsa arziydigan, o'sha fikrini uyalmasdan ayta oladigan mart yigit Aslanbek juda meni erkatayimda. 5-sinf yigitcha mana shu vazifani bajara olgan, ya'ni onasiga yaxshi ko'rishini ayta oldi. Buni videosini hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Yeah.